Otaginam. Yana buzildimi? Shu yerda katta bo'lganman-da, kursdoshlar. Ya, o'g'limiz keldi. Assalomu alaykum, ada. Student. Tuzukmisiz, ada? O'tirganda kim to'qsovlar. Kursdoshlarim, ada. O'zi kontrakt o'qiysan-da, menga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota onalar yaxshimi, onangni? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, a? Dushanba ketinglar. Ha, bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, devzira deb tosh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y 2dan bo'lsin. 32dan bo'lmaydimi? 32 ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Kulma.